Hammaga salom alaykum, do'stlar. Sizlar bilan hozir Uzuba Wolf. Hozir biza shortslar ko'ramiz va ularni reaksiya bildiramiz. Qani, go. Like va obuna esdan chiqmasin. Oo. Ух ты, Darknet 6-qismini kutayotgan odamlar, like va obuna. Ух ты. Pumbami do'stlar? Pumba edi. Kutyapsizlarmi? 6-avgustda chiqadi. Ух ты, yangi video ham qaranglar. 900 просмотр от души. Nimalar deb yozibdi kommentariyada? Yo'q, Messi bilmaysiz. Bor, yo'qol, men Messini edit qilmayman ukam. Ronaldo zo'r. Tushunmayapsanmi? Hop. Bittada tushiraman. Voy. Mayli. Чужие губы тебя ласкают. Малой. А. Тебя что, девушка бросила? Voy. Нет, я чупа-чуп потерял. Чужие. Hop. Лес приходит сказка, снег как чистый лист. Oo, Ronaldo легенда, братан. Все, лайк bosganlar. Ronaldo легенда, братан. Ух ты. Edit. Qaysi davlat Bizga qizim nima bilan chiqyapti? Nima qilishyapti? Omon qaraysan. Look! Småland! Ya, bila. Kim hozir menga bir dona подписка tashlasa, kommentariyaga "Bosdim" deb yozib qo'ysa agar, man hamma videolariga layk bosaman. Bosib qo'yaman, biroq. 100 ta bo'ladimi, 200 ta bo'ladimi? Посмотрите, посмотрите. Количество лайков и комментариев под этим видео совершенно одинаково. Ruschani tushunasizlarmi yoki yo'qmi? Qay o'zbek tilini bitta tushunasizlarmi yoki ingliz tilini tushunasizlarmi? Qaysini ko'proq tushunasizlar? O'zbek tili, ну, o'zbek tili ko'proq bo'lsa kerak yoki rus tili. Man rus tili ham, o'zbek tilini ham tushunaman. Sizlar esa kommentga yozib qoldiringlar. Jamoa qaytib tug'ilmaydi hech. Barsa qancha urinmasin, yutolmaydi hech. Barsachilar bugun sizga qilsin alamlar. Zo'rasizlar, Qancha братан. urinmayin, Real bo'lolmaysiz He, hech. Real bo'lolmaysan, Realdagi hech. taktika. Barsani fanati, man Barsani fanati emasman, tupurib qo'yganman. Надеюсь, я не проеду свою остановку. Ты уже проехал. Nima bu? More potato, more, Ye, брат. more potato, more potato, more potato. Скажи. Kim hozir menga bir Ух ты, стримы. IShowSpeed. Kim taniydi IShowSpeedni? Og'ziga tashlab. IShowSpeed. Man ko'raman IShowSpeedni. Братишка, kim seni xafa qildi? Senga nima? Aytsang, o'zim uni g'ajib tashlayman. Sher xafa qildi. Endi Ularni uka, ko'p o'zing boshlagan bo'lsang kerak-da. ko'rganman-da. Братишка, kim seni xafa Hehe. Майнкрафт, ну я не могу Messini дух i o'chib qoldi, yuvoldi. Просто Ух ты, Bamon qaranglar, edit qilgan bor, Bamon narsa ko'raman. Kim? You like? Ha, yo'q. Kim? Nima bor, Yo'q, poyezdda bitta bolani nafasi ololmayapti. Ovqat berishdi. O'lib qoladi bu, брат. Man o'sha Sendofga qiziqmayman. Qozoq. Kim hozir menga bir Bitta dona tushunaman. подписка Voy. tashlasa, Adasi, bolalar. Погоди. Ey, mana buni bilasizlarmi? Погоди. Ух ты. Кто ты такой? Я Криштиану Роналду. Просто Ronaldoni ko'plar edit qilyapti. Ronaldo yaxshi, legenda просто. Ronaldo. Muzikani qaranglar. To'ppa. Ronaldo legenda. Legendaligicha qoladi u Ronaldo. Esdan chiqarmaymiz Ronaldoni, unutmaymiz. Bo'ldi, qiling, nima qilasiz, man gapirib hozir, qiling. Ha, bo'ldi, qiling. Yetgancha Ronaldoga layk bosish kerak. Bo'ldi, qiling, nima qilasiz, man gapirib hozir, qiling. Ha, bo'ldi, qiling. O'zingiz ko'rasiz hozir. Ha, bo'ldi, qiyshiq tepsam, turaman joyimga. Nimaga man gapiryapsiz hozir? Uy, yomon bo'ldi. Посмотрите. Братишка, kim seni xafa qildi? Senga nima? Ayt. Ну, ko'rdi buni. Hammaga salom. Ye. Ye. Xo'p, брат larim. Bitta gap eshit, esimdan chiqib olib ketish. Ye, hozir. Posisi kontra. Uma mimi mami ngombangan anu copi. Wata sisi kakak injika. Uxti, yomon muzika ekan. Kia bifochi. Keyin, брат lar, hozir kimdir menga подписка bossa, man ularga qaytaraman, javob beraman. Man bir ikkita kommentlarga yozganman javob. Aa. Voy voy voy. Ye. Ye. Uni nima uchun sevgansiz? Uni nima uni? Aa, unqason xishri. Ye. Qara. Kim hozir Voy, voy. Ye. Aa, Minecraft top, almas topyapti bu. Minecraft kim biladi? Minecraft hamma o'ynagan menimcha. Kommentga yozib ketinglar, 100%. Hop. Ye. Yana qulflab qo'y, bo'ldi ustidan. Ya nima qilyapti bu hozir? Ye, o'zini yopib qo'yyapti, voy jinni. Ha, oltin kirkasi bor ekan. Ha, tushundim, ey, nima qilmoqchiligini. Voy jinni. Voy jinni. Ey, jon ketmadi-yu. Bang'illamagan bo'lsam, ya, o'rtoqlar. Nima sizchi? Voy jinni, nima bo'lgan bu? Voy. Voy, tirik, voy. Voy, брат. Yomon kulgiligani, voy. Fica de quatão, vem, de quatão, vem, de quatro, de quatro, de quatão, fica de quatão, vem, de quatão, fica de quatão, vem, Ey, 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 Chunga! Hop, nima qilib Uy, yomon bo'ldi. Qo'l bilan uradi bu, voy xudoy, ko'rardi, давай, yaxshi. Only hackers can. Pum pa pum pa pim pam pum pam pum pam pum pum pim Yomon kulgili. Quyosh chiqdi oftobga. Keyin yig'lagan onam. Voy, To'ydim Ronaldo. Tashvishlarda, g'iybat mushuklarda, Ronaldo. Olib beray zo'rroq. Voy, Messi. Akajon, kubokni olgim keladi. Messi baribir ololmaysan kubokni. Akajon, kubokni olgim keladi. Ukajon, kubokni zo'rlar oladi. Ukajon, kubokni yutgan oladi. Lamin Yamal muxlisi kim bor? Kim? Liga Ronaldoni muxlisi ko'proq Lamin Yamalni. Husanov kam ko'p, брат. He, he, uryapti Husanov. Nima qildi? Uxti. Давай, gazni bos. O'zbekiston jahon chempionati muborak! Wow. Ух. Ye. Ye. Nima qilyapti bu? Ye, Abbos qochib ketdi, olib qochib ketdi. Ye. Ye, urishgan. У тебя за окном дядя. Ты издеваешься? Ye. Вот так можешь? Oy, oy, oy. Нет, как ты? Ay, ay, ay. Jahon chempionati edi. Ha. Nega 100 qaysi? No, Ispaniya bilan Portugaliya bir. Быть несчастной лучше в лимузине, чем пешком. Все считай, как ЭВМ. Будь Kim умнее, bu? но не Tanimayman. Let me drive, let me. Yo, Ronaldo Minecraft'ti. Yo, Verity. Your personal helper friend. Yo, Tep, давай, Cristiano. Ух ты. Ух ты, Layk bosishga arziydi. Madridga keldi Mbappe 2 yil oldin, ko'pchilik jamoalar bunda dovdirab qoldi. Perez aka naqd sanadi 50 million o'shanda, bodring ham ololmasdi. Madridga Yaxshi. keldi Mbappe 2 yil Мам, Banan qanotlarni yaxshi ko'radi. Wow. Like. Bunaqa otdan daladan chiqdi. Hop. Voy, брат. Hozir oldimdan bu chiqadi. Real yoki Barsa? Real, конечно, Agar брат. Barsa zo'r deb bersangiz, man sizga 50 ming beraman. Qanaqa Real bu? zo'r deb bersangiz $100 beraman. Просто qanaqa bu savol? Real, конечно, брат. Easy savol-ku. Hozir oldimdan Мам, Мое видео заблокировали, а все из-за Sani o'qiganimda Sizga qaysi futbolchi yoqadi? Doim o'sha sariq belni minib Xudoy berdi To'xtaboyev. Sog'indim bolalik. Yo. Брат, bosolmayman. Hop, obuna yoqadi. Ungacha hozir ko'ramiz. Obuna, конечно, брат. Встречайте! Real yoki Barsa? Real. Kommentga Real yozib yoki Barsa? qo'yamiz. Real. Agar Barsa zo'r deb bersangiz, man sizga 50 ming beraman. Real zo'r deb bersangiz $100 Yo'q, beraman. Agar YouTube kanal kimdir ochgan bo'lsa, men o'shani obuna bo'ling deb reklama qilib bera olaman, брат. Без вопрос. Obunaching kammi, ko'pmi, manga farqi, yozib qo'yishga bo'ldi. Ух ты, buni qaranglar. Voy. Hop. Братишка, kim seni xafa qildi? Kim qildi? nima? Кола. Пепси. Роналдо лучше Месси. Ух ты. O'sha ruslarni tushunadiganlar buni tushunadi. Брат larim, like va obuna. Ух ты. Ha, like. Voy! Urildi-yu. Bechora. 3 yil kimga bergan bo'lardingiz? Hop. Да, просто ya, брат, zo'r, bye, bye, bye. How are you? You. Kimdir jahlim chiqarib qo'ysa, tagiga ko'ngil qo'ymayman. I want to be how are you? Chicha qaysar roman. Ух ты. How are you? You. Madridga keldi Mbappe Sizlarni ham komandanglarni reklama, mana shu kanalinglarni reklama qilib bera olaman. Men shunga obuna bo'lib. Lekin menga shartlar oddiy. Obuna bo'lsanglar, men shunaqa qilib beraman, o'rtoqlar. Kimdir yaqinda ochishdi kanalini, kimdir mingta anaqa obunachisi mendan ko'p. Men qilib beraman. Hop. Hammaga. Real Madrid fanati Ah. Камушком по камушкам мы школу раз... Hop. Ye. Hop. 14 minut bo'pti, xayr. Hammaga. Keyingi videoda ko'rishamiz.